Yana bitta, yana bitta, yana bitta. O'sha odam, o'sha odam, o'sha odam, o'sha odam. To'xta, to'xta, to'xta. To'xta, to'xta. Давай. O! Qani, biz endi xalqimizga, qani, chiroyli tabrigingni. Xalqimizga tabriklayman barchani, alhamdulillah. Alloh yetkazdi. Mana shuncha kutdik, xalqimiz loyiq edi. Biz bu narsaga erishganimizdan xursandmiz. Endi faqat bayram qilamiz. Hasan aka, davom ettir beradi. Erishdik. Gapira olmayman. Siz qancha kutdingiz, aka? Qiyin, qiyin, tushuntirish qiyin. Judayam. Mana shu aka ham sabab. Bizga eng katta sababdan bittasi. Alhamdulillah.